Dasturimiz davom etadi. Bugun o'tgan asrda g'ayrioddiy tuyulgan ko'pgina narsalar odatiy holga aylanib qoldi. Misol uchun ayrim kasalliklar yosharib, yosh avlod vakillarida ham uchramoqda. Shuningdek, biz azaldan keksalik belgisi deya biladigan uyqusizlik ham bugun yosh tanlamayapti. Mutaxassislar aynan uyqusizlikka sabab bo'luvchi bir necha omillarni aniqlashgan va bundan zamondoshlarimizni ogohlantiradi. Hamkasbimiz Nargiza Bobojonova lavhasida shu haqda so'z boradi. Kunning qanday faol o'tishi bir qancha omillarga ham bog'liq ekan. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, to'g'ri ovqatlanish va sifatli uyqu bu boradagi eng asosiy omil. Xo'sh, siz kun davomida qancha muddat uxlaysiz? Kunigami? 3-4 soatcha. 4 soatgina uxlayman. Nechidan nechigacha? Soat 12 dan 4 gacha. Undan keyin o'qish kitob o'qiyman. Kuniga 7 soat uxlayman. Talabaman o'zi. O'shaning uchun kam uxlayman. Kammi 7 soat? Ha, men uchun kam. Kuniga har xil 5 soatdan 6 soatdan. Kunga vaqti 4 soat. 11 dan 12 da. Bugungi shiddatli va tezkor zamonda ko'pchilik o'qish, ish yuzasidan kam uxlashga majbur bo'layotgan bo'lsa-da, ayrimlar uyqusizlikdan aziyat chekmoqda. Xo'sh, bunga nima sabab bo'lishi mumkin? Buning eng asosiy holati asab-ruhiy tizimidagi o'zgarishlar. Bundan tashqari, axborot asri hozir mana shu asrda uyali telefonlardan bevaqt soat foydalanish, kompyuter oldida ko'proq o'tirish ham shu holatlarga olib keladi. Lekin bizni ovqatlanish tartibimizda eng asosiysi ovqatlarimiz tarkibidagi achchiq sho'r iste'mol qilish ham serotonin gormonini ko'proq organizmda ishlab chiqargandan keyin bu holat uyqusizlik holatiga olib keladi. Dunyo hamjamiyati bugungi kunda tuzning iste'mol qilishini qat'iy chegaralashgan. Ya'ni o'sha 5 gram. Vaholanki, organizmda tuzni o'ziga xos bo'lgan vazifalari bor, lekin bizda aholi tuzni ko'p iste'mol qiladi. Energetik ichimliklardan ko'proq foydalanish ham, noto'g'ri qahvadan foydalanish ham uyqusizlikka olib keladi. Odatda ko'pchilik uyquni o'chirish uchun ham qahva yoki energetik ichimliklardan foydalanadi. Organizm talab qilayotgan dam olish istagini yo'qotish uchun ham bunga qo'l urishadi va asosan kechki payt ish yoki o'qish sabab bunga majbur bo'lishadi. Bu qanchalik to'g'ri? Qahva tarkibida kofein bor-da. Kofein albatta organizmdan temirni chiqarib yuborishga, gemli temirni chiqarib yuborishga olib keladi. Gemli temir organizmdan chiqib ketgandan keyin bu har qanday kam qonli kasalliklari, yurak-qon tomir tizimi kasalliklarini keltirib chiqaradi. Eng asosiysi qahvani faoliyatni kuchaytirish uchun ertalab ichgan ma'qul. Kunning birinchi yarmida ichish kerak. Kunning ikkinchi yarmida qahva ichish qat'iyan man qilinadi. Mutaxassislarning fikricha, biz iste'mol qilayotgan oziq-ovqat mahsulotlari ham uyqusizlikka sabab bo'lar ekan. Xo'sh, aynan nimalar bizning kechki oromimizga dushman? Qat'iyan aytamiz, qo'rilgan mahsulotlar, achchiq mahsulotlar, sho'r mahsulotlar, tuzlangan pomidor, tuzlangan bodring, baqalajon, avokado va hamda, ya'ni mog'orlagan sir, ayrim holatlarda sir mahsulotlari ham uyqusizlik holatiga olib kelayotgan holat bo'ladi. Yengil hazm bo'ladigan mahsulotlar bo'ladigan bo'lsa, ikkinchidan harakat faoliyatimizni to'g'irlaydigan bo'lsak, bizani kun tartibimiz juda ham yaxshi bo'ladi. Aslida salomatlik har qanday ish yumushdan ustun narsa. To'g'rirog'i, inson sog'lom bo'lsagina biror ishga yaraydi. Yaxshi dam olib uxlagan odam salomatlik holatida kasallik bo'lmaydi. Uyqusizlik bu ham kasallik. Markaziy nerv sistema ishlayotganda bizani organizmimizni boshqaradi. A markaziy nerv sistemasining faol ishlash qobiliyati uyqu bilan, ya'ni organizm dam olish kerakda, organ va tizimlar uxlaganda ham ishlaydi. Ana shu dam olish jarayonida 6 soat, 6 dan 7 soat bu eng asosiy me'yoriy ko'rsatkich. Va ovqatlanish tartibiga rioya qilsak, nafaqat COVID, har qanday kasallikdan xori bo'lamiz. Shunday ekan, aslo unutmang, sog'lom ovqat va sifatli uyqu bizning salomatligimiz va faol hayotimiz garovi.